Siz ham bu tasvirda o'rgimchak bor deb o'yladingizmi? Keling, yaxshisi yana bir marta diqqat bilan tomosha qiling. Uzoqdan yirikroq o'rgimchakdan farq qilmaydigan mana bu narsa ushbu payqash mushkul bo'lgan ilonning dumi desam ishonasizmi? Dahshatli-a? Bu o'rgimchak dumli fors zaharli ilonni deyarli faqat Eron hududida uchratish mumkin. Bu shohdor ajal o'ljasini xila yo'li bilan, ya'ni hozir o'zingiz guvohi bo'lgan usulda qo'lga tushiradi. O'rgimchakka o'xshash dumini tumshug'i yaqiniga olib kelib, uni likillatadi. Dumi bilan go'yo bir o'zi sarosimaga tushib, u yoqdan bu yoqqa chopgan o'rgimchakni o'xshatadi. Dumni o'rgimchak deb o'ylab, uni yemoqchi bo'lgan istalgan hasharot yoki qushning o'zi ilonga yemish bo'ladi. 2001-yilga qadar bunday zaharli ilon bitta Eronda 1968-yilda ekspeditsiya jarayonida topilgan bo'lib, mutaxassislar uning dumini tug'ma nuqson yoki anomal o'simta deb hisoblashgan. 2006-yilga kelib esa ilon yangi kashf etilgan hayvon sifatida qayd etilgan. Umuman olganda, siz uchun qaysi biri qo'rqinchli? O'rgimchak, ilon yoki ikkisini ham o'zida birlashtirgan ushbu dahshatli hayvon? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.